Assalomu alaykum, hurmatli Surxondaryo TV75 kanalining muxlislari. Men Qodirova Zamira, Yurtim Jamol mahallasida yashayman. Qizim Chori va Muslima 1997 yilda tug'ilgan. Hozirda 22 yoshda. 2 yildan beri buyrak xastaligi bilan xastalanib kelmoqda. 7-8 oydan beri gemodializ holatida. Bu degani buyrak bujmayishi, ya'ni buyrak qurishi degani. Gemodializ holati bu tanadagi zaharni har 2 kunga termizga oborib tozalatib kelaman. Chunki qizimdan peshob chiqmay qolgan. Shuning uchun ham qizimga buyrak ko'chirib o'tkazishimiz kerak. Yaxshilar, yordam beringlar ilohim. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Farzandimni asrab qolishim kerak. Bu farzandimdan ajralib qolishni xohlamayman. Chunki men 5 yil oldin bittagina yolg'izgina o'g'limdan ajralganman. Shu kasallik tufayli. Yaxshilar, Xudo yo'liga. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytadi. Shuning uchun ham menga 180-170 million atrofida pul mablag'i kerak. Donor sotib olishimiz kerak, chunki o'zimiz qarindoshlardan donor chiqmayapti. Men yoki dadasi buyrak beramiz desak, dadasida ham menda ham qandli diabet bor, ikkalamizni ham buyragimiz to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun ham yaxshilar, menga yordam beringlar. Men juda juda qiyin vaziyatdaman. Iltimos sizlardan, bolamdan ajrab qolishni xohlamayman. Yaxshilar, rahmat.